Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Iqro kitoblar do'koni jamoasi yana sizlar bilan birga 24 oktyabr 2022 yil sanasida biz yaxshi niyatlar ila Nuqsoy mahalla fuqarolar yig'iniga yo'l oldik. Sababki bugun o'zlarining 45 yoshi shukrona kunlarini nishonlayotgan onajonimiz Gulbahor onamizga farzandlar jigarlar nomidan sovg'alarni va albatta chiroyli dil izhorlarini yetkazmoqlikni niyat qilib turamiz. Bizning kuzatishda davom eting va albatta like tugmachasini bosishni unutmang. Qani ketdik. Poyiga ohista gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Yuragi dard, alam tuymaydi sira. Ko'ngliga armon suv quymaydi sira. Dunyodagi barcha ayoldan ko'ra onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch elchilari turar yo'l poylab. Yuragin tubiga mehrini joylab hammadan ham ko'proq asrab, avaylab onamni eng baxtli ayol qilaman. Tunda ham qalbida so'nmaydi quyosh. Ko'ziga qayg'udan to'lmasidan yosh hayotda men uchun eng yaqin sirdosh. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Sochlarin yo'qlamay tursin-da qirov. Yelkamga opchi bo'lib toy ulov gaplarimga balkim ishonmas birov. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Odamlar oldida qaddim tutib tik. Tashvish, musibatlar bo'lmasidan yuk. Kim ko'rsa doimo havas qilgudek. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Orzular ro'yobim o'zin oqlasa, omadli kunlarim meni yo'qlasa, nasib qilsa bir kun Xudo xohlasa. Onamni, mehribonimni eng baxtli ayol qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar va mezbonlar, yaxshi niyatlar ila mana shunday bir chiroyli davramizga tashrif buyurgan yaxshilar. Barchangizni mana shunday bir chiroyli dargohda, chiroyli bir davrada ko'rib turganimizdan bag'oyatda baxtiyormiz. Bugun Iqro kitoblar do'koni jamoasi sizlarning baxtli kuningizda siz bilan sherik. Agar imkoni bo'lsa bitta chiroyli qarsani qarsillatib qo'yamiz azizlar. Kayfiyatlarimizni ko'tarib olamiz. Do'koni jamoasi Ulug'soy mahalla fuqarolari yig'iniga, ya'ni Muqim bobomizning jonajon o'g'lonlari olim akamizning fayzli xonadonlariga qadam ranjidayapti. Bizni bugungi tashrifimizning asosiy sababchisi o'zlarining 45 yoshi shukrona kunlarini nishonlayotgan Gulbahor onajonimiz bo'ladilar. Onajonimizni davramizga chorlaymiz. Bitta chiroyli qarsaklar bilan azizlar, kelasiz yonimizni. Yonimizdan keladilar. Olim akamiz keladilar yonimizdan. Ayol muborak bo'lsin. Baxtli, saodatli damlari muborak bo'lsin. Davlatda Rossiya davlatining Blagoveshchenskiy shahrida faoliyat yuritayotgan Oybek akamiz ana shunday bir ajoyib sovg'alarni yaqinlarga, ota-onalarga hadya etmoqlikni niyat qilgan ekanlar. Ilohim Oybek akamizni, qolaversa barcha mo'min musulmon birodarlarimizni topganlari hamisha to'ylarga, yaxshi kunlarga buyursin. Musofirchilikda yurgan akalarimizni, musulmon birodarlarimizni Allohim panohida asrasin. Yorug' yuzlari bilan ona O'zbekistonimizga qaytib, to'ylar qilishligini qayri nasib ro'z aylasin deymiz. Va albatta, Oybek akamizning nomidan dadajoniga ham atalgan sovg'asi bor, marhamat topshirib qo'yasizlar. Olim aka muborak bo'lsin. Dunyodagi eng go'zal ne'matlardan biri Qur'oni Karim kitoblarini hadya etdilar. Muborak bo'lsin, Allohim.
Onajonimizga, Gulbahor onamizga ham hadya etdilar. Muborak bo'lsin Allohim. Inshaalloh 5 vaqt namozlarda Qur'on tilovatlar qilib, farzandlarga umr so'rab, farzandlarni to'ylarida nabiralar xursoda yurishigini chin qalbimizdan tilab qolamiz. Muborak bo'lsin. Qarsalarni qarsalab qo'yasizlar azizlar. Mehmonlar yana bir bor barchangizni shunday bir chiroyli davramizda xush kelibsiz, xush ko'rdik deymiz. Onajon ayyomingiz muborak bo'lsin. Hoybi akamiz aytdilar, bugun onajonimning tavallud ayyomida yonida bo'lmasam-da, yuragimni tub-tubidagi eng go'zal niyatlarimni, dilizhorlarimni barcha yaqinlarimga, jigargo'shalarimga, otayu onamga yetkazib qo'yinglar dedi. Ana shu andoq soyini qolaversa, Ulug'soy mahalla fuqarolar yig'ini, qishloqlarini Shukr atırlarını qanchalar sog'inganlar nasib bo'lsa hali borsam to'ylarimni to'rida uylarimni to'rida ayajonim dadajonim bo'ladilar. Bu dunyoda jamiki topganlarim, jamiki yutuqlarim ayajonimni dadajonimni duolari sabab edidilar. Albatta ko'p ta'kidlab o'taman, akalarimiz uylarni burchak-burchaklarida o'sha sovuq Rossiya davlatlarida yurganida sizni qolaversa aka-ukalarini, opa-singillarini, barcha jikarlarini, shirin diydorlari hamesha ularni yashashga undaydi. Allohim, bo'yi ta'kidlab o'tganimdek, hamesha musulmon birodarlarimizni topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga buyursin. Qanday yaxshi issiq o'lkamizda farzandlar bilan birgalikda onajonimiz yopgan issiq nonlarni yeb qolaversa, jigarlar bilan to'ylarda raqslarga tushmoqlik, to'ylarda birgalikda ishtirok etmoqlik. Alloh barcha musulmon birodarlarimiz yorug' yuzlari bilan O'zbekistonlarga qaytib to'ylar qilsinlar. Shu to'ylarida otayu onalari to'ylarga bosh bo'lib tursin deymiz. Va biz agar imkonim bo'lsa, bugun 45 yoshli shukrona kunlarini nishonlayotgan Gulbahor onajonimizni yonlarida hamesha tirgak bo'lgan o'g'il qizlarni o'stirib, umri voyaga yetkazishda ularga suyanch tog' bo'lgan aziz insonimiz Olim akamizni chiroyli tabriklarini, ya'ni ayollarga chiroyli tabriklarini eshitish baxtiga muyassar bo'lamiz. Marhamat. Abo chap bo'pti, kim o'g'amiz? Bextob yopim. Olim she'rdan o'qiqqani. Assalomu alaykum. Bextobmi? Hurmatli azizlar, xush kelibsizlar. Mana shu safarda yurgan o'g'lim onasiga tabrik qilaman. Murodlari yetsin. Kullar kovada yürürler. Sağ salamat yürürler. Gerçeğiniz kemeniz sağ salamat. Rahman. Rahman teşekkür bildiremez. Allah'ım. Elbette ona canımın için necroli kullarına yetişti. Sizde kançadan kança mihnetleriniz var. Kola verse. Hayotni bo'ronli kunlarida, gohi sovuq, gohi quyoshli kunlarida bir-biringizga yetkadosh bo'ldingiz. Mana bugun shularni rohatlarini ko'rib, farzandlarni yaxshi kunlarini ko'rib, mana shunday bir savollarni olish baxtiga. Buni qarangki, chet el safarlarida bo'lsa ham, tavallud ayyomlarida shunday bir sovg'alar bilan onajonimizni selamoqda. Allohim, Allohim barchani shunday baxtli kunlarga, yorug' kunlarga yetkazsin deymiz. Agar imkoni bo'lsa, onajonlarimizdan ham Gulbahor opamizga chiroyli tabriklarni eshitamiz. Diyonimizdan kelishingiz mumkin. Barcha jigarlar, opa-singillar nomidan eshitamiz. Va akajonlarimiz ham tayyorgarlik ko'radilar. Nasib bo'lsa chiroyli tabrik so'zlarini eshitmoqni niyat qilib turibmiz. Marhamat, opa-singillarimiz yonimizdan keladilar. Barcha jigarlar nomidan eshitamiz chiroyli tabriklarni va nasib bo'lsa eng sara kuy qo'shiqlarga raqsga tushmoqni niyat qilib turibmiz. Marhamat.
Assalomu alaykum zahraknagi mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun qaynim va o'g'limning eng yaxshi baxtli kunlaridan biri to'lgan kunlar ekan shu. Munosabat bilan o'g'lim Oybekjon ota-onasini tabriklayapti. Katta rahmat. Hamisha ota-onasini baxtiga sog'-omon bo'lsin. Kelsin to'ylar qilsin, nevara chevaralar ko'rib baxtiga sherif bo'lib yurish mana shu yerdagi mehmonlarga ham nasib ro'z aylasin. Rahmat. Rahmat, tashakkur bildiramiz. Kelinlar azizlar, bitta chiroyli davra o'yini qilsak-da, tug'ilgan kun tug'ilgan kundek bo'lsin deya. Keyin nasib bo'lsa dildan suhbatlarimiz davom ettirsak, hali akalarimizni ham tabriklarini eshitmoqlikni niyat qilib turibmiz. Barchani davra oylarga chorlab qolamiz. Gulbahor onamiz, Olim akamiz boshchiligida marhamat azizlar. Oh,
Bizga shukr deymiz. Gulbahor onajonimiz yana bir bor yonimizdan keladilar. Agaram ko'nim bo'lsa qizlar, tantana shirinligini ham ulashib qo'yasizlar. Onajonimizni bugun tavallud ayyomlari munosabati bilan Oybek akamiz mana shunday ajoyib tantana tortlarini hadya etdilar. Nafaqat Gulbahor onajonimizga, balki davramizda ishtirok etayotgan barcha azizlarimizga atalgan tantana tortlarini onajonimizga topshirib qo'yamiz. Qarsilaringiz ostida azizlarim, marhamat. Bo'lsin deymiz ilohim, hayot yo'llari mana shunday bir tantana tortlardek totli bo'lsin. Nasib bo'lsa Oybek akamiz oila qurganlarmi yo hali uylanmaganmi? Endi nasib bo'lsa, ha, Xudo xohlasa chet el safarlardan qaytib nikoh to'ylari qilganingizda ham mana shunday bir fayzli xonadoningizda oramizdan hech kim kelmagan holda diydor ko'rishlikni nasib bo'lsa Oybek akani nikoh to'ylarida xizmatda bo'lishingni, Iqroq to'ylar do'koni jamoasi bilan birgalikda xizmatda bo'lishingni Allohim nasib ro'z aylasin deymiz. Albatta Gulbahor opa, farzandni sog'inish, unga bo'lgan sog'inchdek bir azobli dard bo'lmasa kerak ayol zot uchun, ona uchun. Albatta turlari uyqularingiz bedor bo'ladi. Baribir ham jigar go'shangiz, yuragingizni bir bandi uzoq safarlarda yuribdi. Shunday bir daqiqalarda, shunday bir soniyalarda faqatgina duo qilishdan boshqa hech nima kelmaydi qo'limizdan. Albatta har bir o'zbek onasini, yer yuzidagi barcha onajonlarimizni farzandlari boshiga sog'u salomat bo'lsin.
Ham onalarimizga farzandlarini to'ylarini ko'rib, kelinlar olib, yetti qavat ko'rpachalarda o'tirib, kelinlarning qo'llarida ancha ko'k choylarni ichib, qaynonalik, yashlarni surishlikni tangri nasib ro'zaylasin deymiz. Hozir kadr ortida albatta Oybek akamiz sizni kuzatib turibdilar. Agar imkoni bo'lsa, Oybek akamizga yillar mobaynida ayta olmagan so'zlaringizni, yuragingizni tub-tubidagi yashirgan dardlaringizni, gaplaringizni yetkazib qo'ysangiz. Marhamat. Qizim, keyin mikrofonni menga ham ber, men xafa bo'laman, so'z bermasang. Balam kesen kay mahal, közüm yoli gemahtal, kavşum gekilip her gel, anamin kildim digin. Keçiksen kümden sura, halini tümden sura, türermem yoli payla. Görme gir hiç yaman gün, bahtini körey bütün. Yüreğimge bul üstün, anamin kildim digin. Balam kesey kaymahal, közüm yoli gemahtal. Kavşum gekirip her gel, anamin kildim digin. Balam kesen kaymahal, közüm yoli gemahtal. Kavşum gekirip her gel, anamin kildim digin. Rolida birilarni eshitish baxtiga muyassar bo'lamiz. Marhamat. O'ting tog'asi. Assalomu alaykum. Oyim, qarindoshlar, assalomu alaykum. Mana bugun singlimni tug'ilgan kuni ekan. Avvalam tug'ilganlar muborak bo'lsin. Umring uzoq bo'lsin. Umrlarni ko'pini ko'rgin. Bolalarini baxtiga sog'-salomat o'ynab kulib yurgin. Safardagi yurgan o'g'il-qizlarimiz ham sog'-salomat bo'lsin. Yigitlar sizlarga ham salomat tilayman. Ijodlaringiz ijod qurishlarsin. Rahmat. Montajlar sizlarga. Tabriklayman. Hayot go'zal, yashamoq totli. Marjon kabi tizilgan yillar bir-biriga ulashar shodlik. Aka-uka, opa-singillar, baxtimizga salomat bo'linglar deymiz. Kimni otasi yoki onasi betob bo'lsa, Allohim sog'lik salomatligini bersin. Kimni ota yoki onasi o'tgan bo'lsa, Allohim pok ruhlarini shod aylasin, oxiratini obod qilsin. Kimni ota yoki onasi hayot bo'lsa, Allohim ularning ota yoki onasiga yana umr bersin degan niyat bildiramiz. Aytishlaricha Tangri taolo kimdan nimani, kimga nimani ravo ko'rsangiz, shuni o'zingizga 10 barobar qilib qaytarar ekan. Bugun davramizda ishtirok etayotgan 7 yoshdan 107 yoshgacha bo'lgan barcha azizlarimizga yurgan yo'llaringiz gul bo'lsin, kistalaringiz to'la pul bo'lsin, yeganingiz qo'y go'shtining quyrug'i bo'lsin, ko'rganingiz hamisha to'y bo'lsin deya niyat bildirdik. Va albatta bugun siz azizlarni baxtli ko'ringizda Iqro kitoblar do'koni jamoasi va mikrofon qarshisida boshlovchingiz Yulduz Sinatlayeva birga bo'ldi. Yana bir bor baxtli kunlaringiz davomli bo'lsin, ayyomingiz muborak bo'lsin. Inshaalloh 100 yoshli, 120 yoshli shukrona kunlaringizda Oybek akamizni o'zlari bilan birgalikda ishtirok etishini Tangri nasib ro'zaylasin. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bir chiroyli qarshilar bilan yana bir bor onajonimizni tabriklaymiz. Muborak bo'lsin, Allohim. Yaqinlarim uchun, aka uka va singillarim uchun mana shu tantana tortini yetkazib qo'yasizlar dedi. Marhamat, muborak bo'lsin. Birgalikda nasib bo'lsa tantana tortlardan bir-biringizga ulashishingiz mumkin. Ayyom muborak bo'lsin.
qolgan yaqinlarimizga ulashib qo'yishingiz mumkin tantana tortlardan. Yana bir bor bugun kelgan barchaga muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa siz azizlarni ham baxtli ko'ringizda hamroh bo'lishingizni Allohim nasib ro'zalasin. Yana olam aka. Gulbahor opa olam aka nasib bo'lsa tug'ilgan kuni davomini ichkarida nishonlayverasizlar. Yana bir bor ayyom muborak bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Rahmat azizlar. Esselik fotosuratlarga Mahmud Professional Video Studiyasiga tushib qo'yishingiz mumkin. Marhamat azizlar. Audio Jungle. Audio Jungle.